Neksiyimizin devamı. Cungo. Kandaktalı iş gerek. Tarihi özgürlüsünün kozgılışı başlandı. TPP söhbeti 2008 yılı başlandı. Növet herkais devletle kilişim asıl kılıp, herkais devletle parlamentleri kilişimini testiklaş aldı da durupdu. Testiktin ötken aman TPP kilişimi icra kılınışı başlaydı. Bu öyrənsik dövlətin iqtisadiyyə yerşar iqtisadının 40% nı təşkil edirdi. Asiyada çox yan bığı yayılan dünya ticarət təşkilatına üzvə bolan dövlət üçün tipik bir şəbətik və kilisim imzalışğa qatnışanmiddir. Abdur Yafon Qatarlıqla İqtisad və Məbləğseli Tədqiqat mövzulu məqaləsində təhlil edib munda göstərdi. kelishimning imzolanishi tarixiy o'zgarishdan qo'zg'alishidan dirak beridi dunyoviy arkin sodi prinsiplarga moslashib texa bozor iqtisodi yo'tmagan siyosiy iqtisodiy tuzimni uzil kesil isloh qilib dunyoviy iqtisodiy gavdining mas'uliyatchan bir a'zosiga aylandirdi jugu uchun aytganda bundaq o'zgarishdan bosh tartib ming to'qqiz yuz yetmish to'qqiz yildan burungi ishi taqib oladigan davlatchilik iqtisodiy tuzimiga qaytib ketamdi yoki boshqa tanlashni ishga oshiramdi faqat jongo'a qarab qoldi maqolda mundaq ko'rsaildi tpp kelishimining yadrosi amrika qo'shma shtatlari bozori egaligidagi davlat strategiik qismat qimmatni yaxshi biladidi amrika qo'shma shtatlari jungu bilan soda o'yi ydian bo'ldi amrika qo'shma shtatlari jungu bilan amdi sovdo o'yini o'ynamaydigan bo'ldi iqtisodiy hamkorlik jiata osiyo tench okean ittifoqdoshtarni junguning o'rni qo'ydigan bo'ldi diqqat vatandoshim amrika qo'shma shtatlari jungu bilan sodi tijorat o'yini o'ynamaydigan bo'ldi İxtisadi əmkarlıq cihette Asiyatı'ya çok yandı ki, İttifak başlarını Amerika Koşmuştadları John ornağa koyduğun boldı.